Z1 va Z2 turli kompleks sonlar bo'lsin va haqiqiy t son uchun Z1 minus t ko'paytirilgan Z1 plus t ko'paytirilgan Z2 ko'rinishda bo'lsin. Bunda t 0 dan katta va 1 dan kichik haqiqiy son. Agar argument W 0 dan farqli W kompleks sonning argumenti bo'lsa, u holda quyidagi ifodalarning qay birlari doimo o'rinli bo'ladi. Keling biz birinchi bo'lib A variant to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini tekshirib ko'ramiz. O'ylab ko'ring, biz buni qanday aniqlashimiz mumkin? Agar biz tenglikni o'ng tarafiga e'tibor bersak, bunda Z1 va Z2 kompleks sonlarni ko'rishimiz mumkin. Agar tenglikni o'ng tarafiga e'tibor bersak, bunda faqatgina Z1 va Z2 kompleks sonlari mavjud. Ya'ni tenglikni o'ng tarafida Z kompleks soni qatnashmagan. Demak, biz tenglikni chap tarafdagi Z kompleks sonni yo'qotgan holda Z1 va Z2 ga bog'liq bo'lgan ifodani hosil qila olsak, bu bizda ushbu tenglik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aniqlashda juda ham qulay bo'ladi. Endi o'ylab ko'ring, biz Z kompleks sonni qanday qilib yo'qotishimiz mumkin? Yuqoridagi tenglikka e'tibor bersak, bunda Z teng 1 minus t ko'paytirilgan Z1 plus t ko'paytirilgan Z2 ekanligini ko'rishimiz mumkin. Keling biz tenglikni o'ng tarafdagi ifodani quyidagi Z ning o'rniga qo'ygan holda ushbu ifodani soddalashtirib olamiz. Keling birinchi bo'lib Z minus Z1 kompleks sonning absolyut qiymatini baholab ko'ramiz. Z minus Z1 buning absolyut qiymati teng bo'ladi Z1 minus t ko'paytirilgan Z1 plus t ko'paytirilgan Z2 minus Z1 kompleks sonning absolyut qiymatiga. Keling biz Z1 dan Z1 ni ayiramiz. Bu ma'lumki 0 ga teng. Demak, Z minus Z1 kompleks soni minus t ko'paytirilgan Z1 plus t ko'paytirilgan Z2 ga teng bo'ladi. Endi o'ylab ko'ring, biz ushbu tenglikni o'ng tarafdagi ifodani qanday qilib qulay usulda yozib olishimiz mumkin? Keling, t ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Demak, t ko'paytirilgan Z2 minus Z1 kompleks sonning absolyut qiymati bu teng bo'ladi Z minus Z1 kompleks sonning absolyut qiymatiga. Endi keling, Z minus Z2 kompleks sonning ham absolyut qiymatini baholab ko'ramiz. Z minus Z2 kompleks sonning absolyut qiymati bu teng bo'ladi 1 minus t ko'paytirilgan Z1 plus t ko'paytirilgan Z2 minus Z2 kompleks sonning absolyut qiymatiga. Keling biz t ko'paytirilgan Z2 minus Z2 dan Z2 ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Demak, ushbu ifoda teng bo'ladi. E'tibor bering, 1 minus t ko'paytirilgan Z1 qo'shilgan t minus 1 ko'paytirilgan Z2 ning absolyut qiymatiga. Biz t minus 1 ko'paytirilgan Z2 ni minus 1 minus t ko'paytirilgan Z2 ko'rinishda yozib olishimiz ham mumkin. Endi o'ylab ko'ring, biz ushbu ifodani qanday qilib qulay usulda yozib olishimiz mumkin? Keling biz 1 minus t ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Demak, e'tibor bering, 1 minus t ko'paytirilgan Z2 yo'q Z1. Z1 minus Z2 kompleks sonning absolyut qiymati bu bizda Z minus Z2 kompleks sonning absolyut qiymatiga teng bo'ladi. Mana biz sizlar bilan Z minus Z1 va Z minus Z2 kompleks sonlarning absolyut qiymatlarini Z2 va Z1 ga bog'liq ravishda aniqlab oldik. Endi keling biz ushbu ikki tenglikni o'zaro qo'shib ko'ramiz. Keling biz buni pastroqdan qo'shamiz. Xo'sh, Z minus Z1 qo'shilgan Z minus Z2 ya'ni bularning absolyut qiymatlarini yig'indisi teng bo'ladi t ko'paytirilgan Z2 minus Z1 kompleks sonning absolyut qiymati qo'shilgan 1 minus t ko'paytirilgan Z1 minus Z2 kompleks sonning absolyut qiymatiga. Endi o'ylab ko'ring, biz ushbu tenglikni o'ng tarafdagi ifodani qanday qilib qulay usulda soddalashtirib olishimiz mumkin? Keling biz bir xossasiga e'tibor beramiz. Masalan, Z0 kompleks soni berilgan bo'lsin va u x plus y ko'paytirilgan y ko'rinishda bo'lsin va qandaydir haqiqiy a soni ham berilgan bo'lsin. Keling biz a ko'paytirilgan Z0 kompleks sonni absolyut qiymatini baholab ko'ramiz. Keling birinchi bo'lib a ko'paytirilgan Z0 kompleks soni o'zini yozib olaylik. A ko'paytirilgan Z0 kompleks soni bu ax plus y ko'paytirilgan ay ga teng bo'ladi.
Ushbu kompleks sonning haqiqiy qismi a ko'paytirilgan x ga, mavhum qismi esa a ko'paytirilgan y ga teng. Demak, uning absolyut qiymati teng bo'ladi. Kvadrat iltizosida a ko'paytirilgan x ning ikkinchi darajasi qo'shilgan a ko'paytirilgan y ning ikkinchi darajasiga. Endi o'ylab ko'ring, biz ushbu ifodani qanday qilib yana ham soddalashtirib olishimiz mumkin? Ma'lumki, a ko'paytirilgan x ning ikkinchi darajasi bu a ning ikkinchi darajasi ko'paytirilgan x ning ikkinchi darajasiga teng bo'ladi. A ko'paytirilgan y ning ikkinchi darajasi esa bu a ning ikkinchi darajasi ko'paytirilgan y ning ikkinchi darajasiga teng bo'ladi. Keling, biz a kvadratni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Demak, e'tibor bering. A ning moduli ko'paytirilgan kvadrat iltizosida x ning ikkinchi darajasi qo'shilgan y ning ikkinchi darajasi hosil bo'ladi. Endi o'ylab ko'ring, biz ushbu kvadrat iltizosida x ning ikkinchi darajasi qo'shilgan y ning ikkinchi darajasi haqida nima deya olishimiz mumkin? Ma'lumki, z0 kompleks sonimiz bu x plus y ko'paytirilgan y ga teng. E'tibor bering, kvadrat iltizosida x kvadrat plus y ning kvadrati bu z ning moduliga, ya'ni z0 kompleks sonimizning absolyut qiymatiga teng bo'ladi. Demak, e'tibor bering, a ko'paytirilgan z0 kompleks soni, keling buni yozib olamiz. A ko'paytirilgan z0 kompleks sonning absolyut qiymati bu a haqiqiy sonning absolyut qiymati ko'paytirilgan z0 kompleks sonning absolyut qiymatiga teng bo'ladi. Endi keling, biz ushbu xossadan foydalangan holda yuqoridagi tengligimizni yana ham soddalashtirib olamiz. E'tibor bering, t ko'paytirilgan z2 minus z1 kompleks sonida t haqiqiy son. Demak, biz ushbu ifodani t ning absolyut qiymati ko'paytirilgan z2 minus z1 kompleks sonning absolyut qiymati ko'rinishida yozib olishimiz mumkin. Qo'shilgan, endi biz ikkinchi yig'indini ham alohida ko'rinishda yozib olamiz. Ya'ni 1 minus t haqiqiy sonning absolyut qiymati ko'paytirilgan z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymati ko'rinishda. Bizda t ma'lumki 0 va 1 orasida. Keling buni yozib olamiz. T ning qiymati bu 1 dan kichik va 0 dan katta. Demak, e'tibor bering, t musbat. Ushbu ifodamiz musbat bo'ladi. Demak, t ning absolyut qiymati bu t ning o'ziga teng. Keling buni ham yozib olamiz. T bir tarafdan 1 dan ham kichkina, demak 1 minus t bu ham musbat bo'ladi. Demak, 1 minus t ning absolyut qiymati bu 1 minus t ning o'ziga teng. Keling buni ham yozib qo'yamiz. 1 minus t ga teng bo'ladi. Endi keling, biz z2 minus z1 va z1 minus z2 kompleks sonlarning absolyut qiymatlarini baholab ko'ramiz. Keling buni yozib olamiz. z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymati bu teng bo'ladi minus 1 ko'paytirilgan, ya'ni minus 1 ning absolyut qiymati ko'paytirilgan z2 minus z1 kompleks sonning absolyut qiymatiga. Ma'lumki, minus 1 ning absolyut qiymati bu 1 ga teng. Demak, z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymati bu z2 minus z1 kompleks sonning absolyut qiymatiga teng bo'ladi. Demak, ushbu ikki ifoda o'zaro teng. Keling, biz z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymatini qavsdan tashqariga chiqarib ko'ramiz. Keling, buni quyida yozib olamiz. z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymati ko'paytirilgan qavs ichida, e'tibor bering, t qo'shilgan 1 minus t. Keling, qavsni yopamiz. T dan t ni ayirganimizda bu 0 ga teng bo'ladi. 1 ni z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymatiga ko'paytirganimizda ushbu ifodaning o'zi hosil bo'ladi. Demak, z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymati hosil bo'ladi. Endi e'tibor bering, biz yuqorida olgan, ya'ni z minus z1 kompleks sonning absolyut qiymati qo'shilgan z minus z2 kompleks sonning absolyut qiymati bu quyidagi z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymatiga teng ekanligini aniqladik. Keling, biz yuqoridagi variantimizga yana bir bor e'tibor beramiz. Ushbu variantga e'tibor beramiz. Keling. Xo'sh, A variantda ko'rib turganingizdek, biz hosil qilgan tenglik mavjud, ya'ni z minus z1 kompleks sonning absolyut qiymati qo'shilgan z minus z2 kompleks sonning absolyut qiymati bu z1 minus z2 kompleks sonning absolyut qiymatiga teng bo'ladi. Demak, biz to'g'ri tenglikni hosil qildik va A variant bu to'g'ri tenglik hisoblanadi. Keyingi video orqali qolgan variantlarni ham tekshirib ko'ramiz, sababi ularning orasida to'g'ri yoki noto'g'rilari mavjud bo'lishi mumkin.